do'stlar, buni ko'ringlar, bolasini chiroyligini. Mana shu sifatga zo'ragan bola. Bu buqacha qo'nadincha Qashqadaryoga ketar ekan, shuncha sutlari sog'ilyapti mana. Faqir ham ko'rasizlar. Do'stlar, yosh ko'chatlardan ko'rsatiladiganlarga, yosh ko'chatlardan ko'rsatam, Galishin va Semental ko'chatlari yoshlaridan. Deraza akam savdo qilyapti. Sinovasi. Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib turgan vatandoshlar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bugun hafta kuniga chorshanba, 24-aprel. Sizlarga Yozyovon tumani chorshama mol qo'y bozori narxlarini ko'rsatamiz. Videolarimiz juda ham zo'r bo'ldi. Ko'pchilik so'rayotgan yosh ko'chatlardan, g'unajinlardan sotilganlardan ayting deganlarga hammasidan olishga harakat qildik. Bozorda oxirida sotilganlar realli qanchadan bo'ldi, qanchadan qaytgani bozordan, sigirlari o'shalarni ham ko'rsatdik. Novoslardan hammasidan bo'ldi, chiroyli videorolik qildik. Narxlar biroz ko'tarilgan deb aytyapti bozordagilar, albatta olib sotuvchilar, dehqonlar ham narxlarga qimmat bo'ldi deyapti. Mana o'zlaridan ko'rib tushunishingiz mumkin va telefon nomerlar so'raganlarga telefon nomerlardan hozir o'tib ketdik. Bemalol telefon qilib turib, ma'lumotni olib turib, agar savdo qilib turib olsangiz, kommentariyada yozib qo'yinglar. Achchiq sigirni oldim deb yana. Videomizda xotirat kamchiligiz oldidan uzr so'rayman. Yoqsa bir dona like bosib turib, do'stlaringizga ulashib o'tmanglar. Kommentariya bo'limida o'z fikr izohlaringizni yozib qoldirishingizni o'tmanglar. Qani videomizga boshladik. Assalomu alaykum hazirlar. Bismillahi rohmanir rohim deb semkamizni boshladik. Mana shu chiroyli bo'z semizgina idishlari ham to'lib qolganlardan ko'rsatish boshlaymiz. Mana shu Olaparovda holatlari yaxshi. Hozir ma'lumotlarni bir qator olib olamiz. Aka, bu nechinchi tug'ishga bo'z? 3-uchinchisiga bo'g'oz. O'zimizni Messi bo'lishiga qaramasdan semizgina, ancha semiz. Tutamlari, holatlari ham ko'ringlar. Hop, necha kunda tugadi? Uzoqi bir haftada tugadimi? 20 kuni. Bir hafta 20 kunda tugadigan 3-uchinchisiga bo'g'oz. Bitta shunaqa o'ziga o'xshagan buqacha tug'ib bersa mazza qilasizlar. Narxi necha pul atyapsiz? 25 kam bor. Savdo bo'ldimi? 21 million 200 ming so'm savdo bo'libdi. Mana shu Olaparovdamiz. Albatta qiziqadiganlarga telefon nomer so'rayman. Telefon nomer qoldirasizmi? Ha, yepishiga, idishlarga ishlasin. Hammasiga javob. Nomerni ayting. 90lik 631 53 79. Aka, ozmozi qoldim yo yana bormi? Ozmozi qoldim yana bormi? Icha bor. Icha bor, ozgina bor. Albatta ma'qul kelsa Telegram, WhatsApp'dan rasmlar tashlab beraverasizlar. Yana din. Ya shunaqalardan bormi? Chiroyli masalan parodalardan. Bor, qidirishveradi. Albatta qiziqadigan telefonga aloqa chiqinglar. Ma'qul kelsa olaverasizlar. Sigir ham zo'r ekan haqiqatan, sifatga ham alolaridan. Ana bolalardan ko'rsatamiz, mana bolasini qaranglar, chiroyli bo'lib qolgan. Bu 16-chi buqacha, 16-chi. Nechinchi tug'ishga? 3-chi tug'ishga bolasi 16-chi. Qancha suti bor? 10 litr suti bor. Bir qator atrofidan ko'rsataman. O'zimizni, jaydari sigirlar. Aka, necha pul savdo aytyapsiz endi bunga? 18 savdo aytyapman. So'rashdimi? So'rashmayapti. Qancha bo'ldi oxiri? 12 yarim dan 13 ming atrofida savdo bo'libdi. To'rala idishi ishlaydimi? Yepsiga garantiya bor. Bola 10-chi. Bola 10-chi ko'paysinga mana. Sigirda holati yaxshi. Albatta qiziqadiganlarga. Aka, nomer qoldirasizmi? Nomer aytasizmi? Telefon 91 lik 285 2075. Hop, sog'liga yetishiga garantiya berasizmi? Ko'raverasizlar, ma'qul kelsa albatta olinaveradi ham. Shunaqa sigirlari borlar, narxlarini solishtirib ham ko'raverasizlar. Chiroyli Olaparovdalardan bolasi ham ola, onasi ham ola. Ko'ringlar, o'zimizni ro'zobog'lardan. Aka, bu nechinchi tug'ishga bolasi? Ikkinchisiga. Buqachami 10-chi? Buqacha. Bolasi buqacha, ikkinchi tug'ishga. Qancha suti bor?
10 taga sinashga beraverasiz, 10 taga. Sinashga beraveradi. Ko'ramiz sigir o'zimizni joylarilardan bu ham. Sog'lom ham ko'rsatilar ekan mana. Yerga solmang. Bitta qo'lingizga solib ko'ravering, bo'ldi shunaqa. Bo'ldi, bo'ldi. Turalay deysizmi? Sog'ilishgan udobni ekan mana ishlari. Qo'llar sog'ilgan. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, bu narxini nech pul atyapsiz endi? 16ga. Bozor so'radimi? 13.5. Atrofda savdo bo'lyapti. 13.5 ming so'm atrofda savdo bo'lyapti. Aka, hop, ustiga chichapcha bursa ketadimi yoki hali bormi? Ayde bir şey geldi, turalar tuyağı işleydi, idişleri işleydi, doğru mu? Turalar, turalar, bir kılda çıkmasam o kadar olur. Ha, doğru. Telefon numara etmez mi ki? 90'lik. 631. 55.05. 55.05. Kızı kadıganlar. Benim ona telefon kurtuldu ya. Alı orası da. Aga bir de yürü kızın içi. Mayla mı? Bolasın bakarsan yürü yaptı. Man novos bola sakari 5 oylik bo'lsa zo'r bo'libdi. Mana shu xolamiz sotibdi. 25 million so'mga sotilgan. Bu necha oylik bog'oz? 3 oylik novosga qo'yilgan, tekshirilganmi? Tekshirildi. 12 litr suti borga, dumlangani yo'q deyapti. 25 million so'm jupiga savdo bo'libdi. Zo'r bo'libdi. Bozordan chiqib ketayotgan joydan ushlab qoldik. Mana Alloh parvoda sifatlidan. Aka bolasi qo'nadicha bu qacha? Sirasi savdo ham boshlandi. Sotildi. Qaysi sotildi? Oldimi? Bu bolasi qo'nadicha necha 17 million 200 ga. Oldingiz. Qancha suti bor? 12'de 3 soğun işte. 17 milyon 200 ge. Zor buldu. Satırken 17 milyon 200 ge. Bolası konacınca. Ege bu niye? Bolası konacın mı? Konacın ege. Bolası navası ege. Bununki navası mı? E bu kança mı oldu bunası? 18. Ne için tuğuş ge? İkinci tuğuş ge 18. Milyon bo'ldi, ha. Sotilgani 18 millionga. Zo'r sotilibdi. Olgan ham sotgan baraka topdi. Ishlari ham ko'ringlar, chiroyli ishib qolgan. Do'stlar, buni ko'ringlar, bolasini chiroyligini. Ashi sifatga zo'r ekan bola. Bu buqacha mi qo'nadincha bu? Qo'nadincha ko'paysinga. Ha, sigirimiz ham semizgina turishyapti. Bo'ldi bo'ldi, turaversin. Bola ham katta ekan. Bola juda ko'p aysanga. Sigirimiz yaxshi holatda. Aka, bu nechinchi tug'ish? Ha, 4-chi bolasi. Dumlangani yo'q edishlari. Dumlangani yo'q. Qancha suti bor? 15 taga beraverasiz sinashga ham. 15 taga sinashga berilar ekan. Sifat zo'r, semizgina. Tutamlari ham sog'lishga yaxshi. Albatta. Narxini nech pul atyapsiz? Savdo bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 21 million kami bor, 19 million savdo bo'libdi hozirda bozorda. Sifatli, bo'ylari ham yaxshi, semizgina. Bolasi ham chiroyli ona. Aka, ozmozga ish bitadimi yana, bormi yana? Ozmoz qo'shilsa ish bitadimi yo'q, hali bormi? Bitadi. Telefon nomer qoldirasizmi? Aytingchi. 33lik 502 0321 0321 Aqcha halol bo'lsa 15 ta beryapti. Ertadan kechittasi bolasi. Xo'p. Halol bo'lsa 15 ta beryapti deyshat akalarimiz. Kelishib qolsa dastavkan qilib beraverasiz, yetkazib berish bor. Qiziqadiganlar telefon qilib turib olasizlar. Agar
Ama şu bolası çıralı bu. Bu novacha 16-cı bu. Bolası kupasına 16. Sütünü soğuk oluş yaptı. Bu kaç kadar öge satılıp da hazırda. Kaç kadar öge kitarken sümüşü sütlere soğuk oluş yaptı bana. Fakirden kurulaslar. 13 milyon kaç dediniz? 13 milyonu satılıptı. Neçinci bolası ki? Aka bu neçinci bolası ki? Birinci bolası ki 16-cı 13 milyonu. Sütünü kaç kadar verdiniz? Sütte 10 litre verdi mi? 8 litre süt verdi, 13 milyon son. Sağ oldu bu, satılıptı. Bu biraz zor narka satılıptı. 13 milyon son gel. Sıfatı hem zor. Birinci tuğuş gel. Birinci tuğuş gel. Olanlar ortaça. Özümüzün meslisi gelirlerden. Sana ham ikkinchisi ham 13 milyon so'mga olinibdi. Qashqadaryoga ketarkan akalarimiz yo'l olib ketadigan shuning uchun sovib olishyapti ekan. Sigirda ha. Bolasi 10-chi ko'paysinga. Birinchi bolasiga shvetlardan. 8 litr suti bor deb aytilyapti hozirda. Semirgan, qaranglar, tuklari ham tashib yuborgan. Semirgan hisobiga tuklari ham tashib yuborgan. Zo'r. Üç milyon son. Olası 10-cı kupasın diye. Hep koku yaptıyken. Ha olası. On üç milyon sonra satılganlardan. Hazır ki kursat yanımız yine bolanı. Satılıptı. 17 milyon 300 ge satılıptı. Barakya buldu. Kan. Hazır ki bolası çıralı giden. Kursat kendi ki uşa. Dostlar yaş köçatlardan kursat ilerleyenler ge. Yaş köçatlardan kursatlar. Gelişin ve simental köçatları. Yoshlardan albatta hozir narxlar bilan ko'rsatamiz. Aka bu necha oylik bular? Yo yoshiga to'ldimi? Aka yoshiga to'ldimi bular? Ha, olingan ekan, yoshiga to'lgan ekan. Bitta jubla bor edi-da mana. Bor edi. Ko'raverasizlar. Narxisi sement. Aka necha pul savdo bo'ldi bu? 87 ga bermadingiz. 8700 ga berilmadi, shoxi qo'yilgan. Bu simental. Simentalli. Mana shunaqa sortlari bor. Sal aralashib qoldi bunga. Barqollari chiroylimi? Bu necha pul bo'ldi? 11.5 million so'mgacha bu boribdi. Ko'ringlarchi. Agar akamiz nomer qoldirsa, telefon nomerlar bilan qoldirib yuboramiz. Bunga pinjara bermasa shorqa bilan qayerga qo'yib qo'yasan. Qiziqishyapti. Bozorda qiziqishyapti. 13 kami bor deb aytilyapti bu. 11 yarim savdo bo'lgan, mana bu 8700 ming so'm savdo bo'lgan. Aga telefon nomer aytasizmi? 99 lik 362 63 363 69 79 363 69 79 qiziqadiganlar telefon qilaverasizlar. Ular novosga qo'shilmagani? Novosga qo'shilmagan. Hali yosh, novosga qo'shilmagan. Olib turib, sifatli, chiroyli sigirlar qilib olsangiz bo'laveradi ulardan. Mana shu buqacha. Bo'yi 1 metr atrofidagi shved buqacha 9 million 700 ming so'mga sotilibdi. 9 million 700 ga. Holati yaxshi. Jasurus. Shoyli qilib. Bo'lsa zo'r o'zgaradiganidan sutdan to'yib turib,
bozorga chiqarilganlardan ko'rsatyapmiz. 9700 ming so'mga zo'r olinibdi. Bu qasalardan ko'rsatiladiganlarga mana 8.5 million so'mga to'xtagani hozir savdoda. Mana shu qacha. Ariqroq, lekin bo'yi baland. Bo'yi baland, shu 1.5 bemalol chiqadi. Ha, orqasi yo'q. Bu hali o'sadiganidan. Hali o'sadi bu. Bo'yiga qanchagina baland bo'ladigan. Yoshiga yetgani yo'q. Yoshi. Kimga ko'ramiz degan? Hamdan kechagini ko'rdim. Chiqaraveraman. Rahmat. To'g'ri, o'zingiz necha bilasiz buni? 9.5 atlyapti, 8.5 million so'm. Savdo bo'lyapti hozirda. Bu qacham sifatga ajoyib. Albatta. Olib turib baynasa zo'r foyda qoladigan novozchalardan. Mana shu novozchalar juduga savdo bo'lyapti. 17 million so'm, shu 8.5 million so'm atrofida. Bu qachalar. Trivazi. 150 kilo atrofida, 200 kilo atrofida chiqadigan. Uzog'i bo'lsa 220 kg chiqadi. Bunisi sal semizroq, ikkinchisi ariqroq. Bo'ylari shu 1.5 chiqadi. Mana shu zo'r o'zgaradi. Mana shu o'zgarishga zo'r ekan. Mana shu ko'tarib yo'qchilar, shuni ko'rib turadiganlar bormi? Qarlar, shoxni ko'ringlar, shox. Ammo o'zi kichkina. Shoxli variantlardan ekan. Yana bu qachalardan ko'rsataman. Ko'ringlar. O'zimizning messi buqalari bular. O'zi buqalar. Yoshiga to'lganmi? Yoshiga yetgan yo'q. Yoshiga yetgan yo'q deyapti. Qanchadan bo'ladi narxlari? 9 millionga 8 million 800 ming so'm savdo bo'libdi. Jasur us. Turolasizlar. Yonlari bilan. Tovush nech pul atayapsiz? 10 million deyapman. 93 gacha bo'ldi mashinasi. O'zgarishgan zo'r ekan qarda bu. Anchagina. Shu yemga tashladi, zo'r o'zgaradigan. Holatga kelib qolganlar. Anorosi 93 million. Og'a. Berigisi 9 million 300 ming so'm bo'lyapti ekan. Mana shu buqacha. Ariq. Anchagina ariq bu. Boqsa o'zgaradiganidan. Shoxi ham qarlar. Bu shox o'sib boribdi shox. Novoz taroziga ketdi. Mana shu buqalarimiz 38.5 mingdan taroziga sotildi. Chiroyli semirganda. Trivazniga sotildi. Hozir tortib ko'rsatib ko'ramiz. Yopishib turibdi. Taremonga yopishib turmasin-da. Temirga yopishmasin. Bu yaxshi bu taraf. Turiz etimiz 1 kilogram chiqdi. Turiz etimiz 1 kilo chiqdi. 38 ming so'mdan. Qaytadan ko'ryapsiz. Do'stlar, 38.5 mingdan sotildi mana shu. Trivazniga 4.1 kilogram chiqdi. Mana shu chiroyli olanovoz,
Hozirda 16 million 300 ming so'm so'rab olyapmiz. Olib turib, tashi yemlanadigan bo'ladi bular. Qarayman. Bu yetib qolgan. Men olib turib, buni boqish qolgan xolos. Altı milyon üç yüz milyon son geldi. Zor nar. Kaldırdı. Sağda olsa böyle yaptı. Böyle natural simirgenlerden ama olarak. Bu kimden daha var? Yıllardan geçer. Çoğurttun ya. Aşı çıralı. Şivit. Kurulatı. Uyuyan bana. Etiyam joyda. Nori aytaveradi. Men aytayapman, oling. 23 million so'm savdo bo'libdi. Oling, aytaman. Zo'r ekan. Uni oling. Men aytayapman, katta. Ol meniki. Ertaga usini yozib yuborishmasin yana. Yozsa ham men turibman, hijolat qilmay. Men aytayapman, oling. Aka, savdosi nech pul deyapti? O'zingiz. 2 million oling. Bo'ldi, ha, bo'ldi, oldim. Oling. Usini ham oling. Savdosi 24 million bo'lyapti. 28 ni aytayapti. 28 aytilishi, 24 bo'lyapti. Bu naqalardan ko'pmi uyda yo'q? Bor, bor. Zo'r ekan. Tirik vazniga qanchadan so'rashdimi yo yo'qmi? Tirik vazniga 38 yarimdan deyapti. Bermadi. Hozir o'shunchadan bo'lyapti ekan-da, to'g'rilik ham ko'rdik. Biroz tortganimiz yo'q o'mi? Salom. Bob qanchadan beradi 39 ga? 39 bo'lsa sotamiz. 39 bo'lsa tirik vazniga ketaveradi. Ketaveradi. Aka, to'lajasiz. Zo'r ekan ovoz, haqiqatan ovoz. Deriz akamiz savdo qilyapti. Sinovasi. Semiz. Aqsha holatdagi buqa bilan. Chiroyli boqishibdi mana. Deriz aka qancha bo'ldi? 23 million so'm yo'q deyapti. 23 million so'mga berishmayapti ekan. Buqani ko'rdingmi? Ammo so'zim. Ajoyib semirgan. Agar men baraka desam, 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 baraka Maşin novosimiz ham 38 ming so'mdan taroziga so'rashibdi. Shunga berilmadi hozirda. Shvet. Yaxshi. Zo'r ekan bu. Qirg'iston shvetlari o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Qanaqa bo'ladigan aka mana. Mashinalar, shu Qirg'izistondan chiqqan shvetlar, ko'ringlar. Semirgan, zo'r bo'lganlardan. Qirg'izistonga tushgan bular hammasi. Katta ovozlar. Bu taraflarda ham. Chiroyli ulus semirgan. Ha, hammasi bitta odamniki. Hozir egalarini topib turib so'rab ko'raman. Ana bas, ana qo'lingizda o'shani men mol oladigan bo'lsam bora. Ham mol oladigan molingiz qolmadi, pishdi. Qarlarga nima qilamiz? Baraka qilamizmi? 38 ming so'mdan 38,5 ming so'mgacha tirik vazniga shunaqa novozlar semizlar tortib olinyapti. Aka, bu sotildimi? Qanchaga? Aka, bu nechta pul bo'ldi? Bizga qanchaga sotdingiz? 22 million 600 ga hozirga chiqib ketyapti. Mashina olsam juda katta ekan. Bu novoz qancha bo'ldi, o'g'li? Nechta pul bo'ldi savdosi? Mashina 35 ming so'mdan tortib bering deb aytyapti ekan bu. Galishdan adashmasam, galishdan paroda. Suyagi yo'g'on bo'ladi buni ham. Har aroqligi uchun bir bo'lamiz. Shoxi bor ekanda. 35 ming so'mdan shuni tortib berishga sotishmoqchi. Chiroyli muqobil. Katagina. Olib turib, yana dalshi yemlayman deganlarga, zo'r ketadi.
Maşin olsam 16 milyon sonra satılır. Semirgen zor. Kanca buldu. Ketti. Narxini bila olmadik. Chiroyli bo'zichalar ham bor ekan. Aka, qancha bo'ldi? Aka, nechta pul bo'ldi bu? Aka, nechta pulga olindi bu? Ha? Ha, 7 milliondan hozirgi bundan oldi. Bir xil ketgan 7 milliondan olindi. Ha, shu. Bo'ldi. Qancha nechta pul bo'ldi? Bular ham chiqarishadi birovnikini. Aka, qanchadan qatyapti? Otildi bu. Nech pul? Bular ham shopirlar. 11 million so'm. Bularni yozamlar. Jasurus. Jasurus. 11 million so'mda mana. Qaytdi. Bo'ldi, ha, sotilaveradi. 11 million so'm. Aka, qancha bo'ldi bu? 12 milyon 600 milyon sonra. Boyu 1-10 atrafıda. Zor. Uzgaradigan. Okuyken. Bitti. Aka, kanca bolu bu? 89. Bu kaça? Aka, kanca bolu bu? Neç buradan kattı? 14 milyonga dişakan soralıptı. Satılma hafta. 8 milyon 800 milyon sonra. Şimdi bu kaça ya? Satılıptı. Darmetalik, lekin holati yaxshi. Sotilgani 8800 so'm. Albatta ko'ringlar, do'stlar, ajoyib. Sotildi. Yana sotiladimi? Sotiladi bu. Sotgan olingan ekan. 13 million so'mga ketdi novoz. Aka, bo'zichalar qanchadan bo'ldi? Aka, nechta puldan bo'ldi bular? Boshi va oxiri qanchadan qaytdi? 54 55 masalan 5 million atrofida o'tdi. Bo'ladi inshaalloh. Savdo bo'lyapti, sotingni yana so'rashyapti. Aka, nechta pul bo'ldi bu? Oldingizmi? Qanchaga? 6 million so'mga shu qonadan oldi. Shu ko'chat. Bo'yi 1 metrlik. Bo'ladi. Aka, u nechta puldan qaytdi? 20 milliondan qaytib qoldi. Shvetam ketdi. Aka, u qanchadan qaytdi? Bular shopirlar. Aka, qanchadan bo'ldi bular? Jupiga 13 million 700 ming so'm. Qanchalar? Aka, bu qancha bo'ldi? 12 million. 12100 bo'pti. Ashina ovoz. Aka, sotildimi? Ehtiyot bo'ling, ket. Aka, bu qanchadan qaytdi? 8 million so'm bo'pti. Mana.